Ey Islom, nimaga telefoningni ko'tarmaysan? Sen men qayerdan topding? Ko'p tupurasan-ku, tupuging bo'ylab lokatsiya qilib izlab topib keldim. Nima deysan? E, menga qara, boshliq majlisga chaqiryapti. Bormasa gazimizni beradi. Men bormayman majlisga. Nimaga bormaysan? O'tirolmayman, men ko'p tupuraman-ku. E, tupursang ham farqi yo'q. Boshliq san bormasang mani gazimni beradi. Ketdik, давай, ketdik. O'zlaring bilasizlar. Yur. Menga qara. Majlis nima haqida ekan o'zi? Ekologiya haqida ekan. Ha, oz. Ekologiyani buzilishiga ko'pgina sabablar bor. Misol uchun, Davom ettiring. Ey, qanaqa odamsan o'zi? Majlisni rasvo qilding-ku, bo'ldi. Ishdan bo'shading. Ey, o'zing qanaqa boshliqsan? Farosating bormi? Nimaga tupurib gapiryapsan? Sadqay odam ket, ey. Ishing boshingda qolsin. Bitta.